Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Yaxshi yuribmisizlar? Musofirdagilar sog'misizlar? Harmonlasha bilan kayfiyatlar zo'rmi? Hammang sog' yuribmisizlar? Do'stlar, qani kim qayerdan ko'rib turibdi mani? Nerdan ko'rib turibsizlar? Qani obuna bo'lamiz do'stlar, like bosamiz, подписка bosib, поддержка etib, kommentariy yozib, qo'llab-quvvatlab turinglar jigarlarim. Oddiy shu hurmatdasizlar. Omad deb yozib ketinglar kommentariyaga. Gazini bos братишка deb. Rahmat, oddiy shu hurmatdasizlar. Jonlaringiz sog' bo'lsin, omon sog' kisalaringiz puldan to'lib, yurtimizga sog' salomat kelgaysizlar. Bizlar ham shu musofirdamiz. Sog' yuringlar. Hammangizga sog'lik tilayman. Yaxshi kunlarda ko'rishmak nasib etgay.